isyon dostoni asosida qarsaklar bilan kutib olamiz. Marhamat.
hatto bir kun nashtar bilan ochmish ko'rding ko'zim. Rivoj topmish, sof hikmat, donish, mehnat, madadkor. Ammo qayda bo'lsa shuhrat, yon boshida hasad bor. Duoxonlar, farihonlar, o'quvchilarcha yosin. Xullas yurtda bor nodonlar. Boshladilar inqoz. Tinmay kechayu kunduz topib kitob so'zidan dedilar. Havoyir! Dard bergan o'zi, davosi ham o'zidan. Bandasiga bermak doru, yaratganga isyondir. Demak, hakim ishi makruh, uning o'zi shaytondir. Ularga yosish kerak, boshini olish kerak. Terisini shirish kerak. Yo'q. Bu shayton malayini ustingga bog'lab turib, olomon ichida yurganda yoqish kerak. Bu so'zlarni tushundim. Nodon, johil, omon. Dushmanni sasoli qildi. Kaltakladi biyomon. Cho'r temirda ko'ksin dog'lab, dorga osmoq bo'ldilar. So'ng bo'yniga xarsang bog'lab, suvga bosmoq bo'ldilar. Keyin suvni arqonni ham xayf bildilar shaytonga. Yo'qing dedi eng boshqa kam. Olib chiqib maydonga. Keng maydonga ko'mib ustun bog'ladilar hajimni. So'ng temirni o'tga qo'yib bog'ladilar hajimni. Sahnaning yakunda nima ekan? Yo'qing kitob qazosining boshlasin. Kerak bo'lsa kimga so'p, cho'p keltirib tashlasin. Savob uchun birovni ishlar dona xas. Hakim boshin baland tutib, johil elga qaramas. Bir payt yulg'an sari bir chog' asta kela boshladi. Quchog'ida bir boqbaqo g'aram uzra tashladi. Asli tug'ilgandan basir edim men o'zim. Sen to'g'ing tig'i bilan ochib qo'yding ko'r ko'zim. Tangri bilib yaratgan ko'r, da'vo qilding ne uchun? Oxirat men mang'ay sho'r. Nima deyman so'roq kun? Haq yo'lidan ozgan odam. Ko'zim ochib ne berding? Meni bir yo'la u dunyo ham bu dunyodan ayirding. Ko'rligimda bu olamni tasavvurda ko'rardim. Dunyodagi bor odamni mushfiq bilib yurardim. Shafqat ila kim nomu, kim chaqa tashlab ketardi. Men ham shunga ko'ngan edim. Menga shu ham yetardi. Qornim to'ysa saodatim, yo'q tuman xiltilaklar. Ham suhbatim, ham ulfatim. Jajji shirin go'daklar. O'ylar edim dunyoda bor musaffolik, soddalik. Ko'zim ochib ko'rdim ilik bor, berahmlik, soxtalik. O'g'rilik yu faxsni ko'rib, jim yurarkan odamlar. O'z do'stiga kulib turib, til urarkan odamlar. Bir yonda ash, ko'kka chirmas, bir yonda bog', voh. Bu kun mening ko'nglimda g'ash, iymonimni ishtiboq derdim, yurtni bir bor ko'rsam. Ko'rdim, orzuim to'q endi. Yerda yotgan xastalik ham e'tiborim yo'q endi. Bu dunyodan to'ydim oxir, ado bo'lsam mayliga, yo qaytadan o'sha masir, gado bo'lsam mayliga. So'zlarni eshitdi-yu, faryod qildi donishmand. Yo'qing, yolg'on
Afatning zahri tekkan nodon zohir gumrohlar. Davosiga ojiz ekan meni kashf etgan g'iyoblar. Ko'r ko'zlarga mehri giyodek nur baxsh etsin ajdarim. Qalblar ko'zin ochmoqdalik kamlik qildi hunarim. Odamlarga men yaxshilik qilmoq bo'ldim. Netayin manlayda shu ekanmidik. Yo'qing deyib ketayin. Voy odamlar nodon bo'lmang. Tabiiy sizga ne qildi? Axir isbotlar xalqqa o'z qalbini o'stirdi. Yaxshilik bor, yomonlik qilmang aslo. Halol bo'lgan demaginmas. Undan e'zorga shu. Ket dedilar yaxshi insonga, maydondan ham haydashdi. Hatto uni ba'zilari sherik deya atashdi. O't qo'ydilar, yondi gulxan, qaro bo'ldi samovat. Jaholatning hukmi bilan qurbon bo'ldi buyuk zot. Gulxan yondi, ko'kka o'rlab, cho'g'i har yon sochildi. Shu ovozdan elning ajab, aql ko'z ochildi. Keldilar, aza tutib, yig'ladilar, kuydilar. Donishmandga yillar oltin haykal qo'ydilar. Eyvoh, olim ko'zi bilan ko'rsaydi bu hurmatni. Ammo hakim o'zi bilan olib ketdi hikmatni. Qo'y ey ko'nglim, sen bo'lsan. Dahshatin kam o'ylagin, senga nasib bo'lgan davron. Shukronalik mayin ichib, yayrab qolgin bir nafas. Bu dunyodan o'lgin ketuvchi bo'lmas. Kel ey ko'nglim, kel muhabbat, she'r zavqiga qolmaylik. O'tda yonish bo'lsa faqat, ishq o'tda yonaylik. Faqat bizga g'am-u qadar, qayg'u hasrat yod bo'lsin. Biz uchun jon ruhum shod bo'lsin.